Assalomu alaykum, Centrum Holidays tur firmasining ashaddiy obunachilari. Barchangizga xayrli kun tilaymiz, do'stlar. Hozirda biz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Mustaqillik ko'chasida joylashgan rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays tur firmasining rasmiy ofisiga tashrif buyurganmiz, azizlar. Bugungi video съёмка mizga siz obunachilarimizga imkon qadar katta chegirmalar e'lon qilingan. Batafsil video davomida barchasini o'zlaring eshitib, guvohi bo'lishlaring mumkin. To'liqroq ma'lumotlar ekrandagi raqamlarda bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib, joylaringni bron qilishlaring mumkin. Bizga yordam beradilar Nizomiddin hoji akamizni o'zlaridan to'liq ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. Hoji aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Charchamayapsizmi ishlar Rahmat, bilan? tuzukmisiz? Salom. Hoji aka, hozirgi kunda eng yaqin bo'lgan sanalarimizga, ya'ni dekabr oyiga qabullar boshlangan. Mana shu reyslarimiz qachon va qayerdan reyslarimiz bor va qabullar davom etmoqda? Shular haqida ma'lumotlar berib o'tsangiz. Xo'p, bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Bizda hozirgi kunda safarimiz 14 kunlik bo'ladi. Toshkentdan, Farg'onadan, Namangandan прямой Jidda yoki Madina reyslarimiz bor. Hozirgi kunda bizga 15 dekabrdan 20 dekabrgacha Toshkent, Farg'ona, Namangandan прямой reyslarimiz bor. Xo'p, bularni biz sizlarga e'lon qilamizki, ulgurib qolishlaringni so'rab qolamiz. Faqat 20 dekabrdan 30 dekabrgacha narxlarimiz yana o'zgarishi mumkin. Sizlarga imkon qadar shu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, o'z joylaringni bron qilsalaring tayyorlari yaxshi bo'lardi. Xo'p, hozirgi kunda bizda safarimiz 14 kunlik bo'ladi. 3 kun Madinada, 11 kun Makkada bo'ladi. Madinadagi гостиница larimiz oraliq masofasi 150-200 metrda bo'ladi. Xo'p, Makkada esa гостиница larimizni oraliq masofasi esa 1,5-2 kilometrda bo'ladi. Albatta 24 soat avtobus xizmatlarimiz ham bor. Bemalol yosh kattalarimiz, yoshlarimiz avtobusda yoki piyoda borib kelishsa bo'laveradi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Xo'p, hozirgi kunda mana shu aytib o'tib ketilgan sanalarimizga reyslarimiz bor. Bor. Ya'ni mana shu hozirgi kunda Toshkent, Farg'ona va Namangan yo'nalishlari bo'yicha to'g'ridan to'g'ri parvozlar amalga oshirilyapti. Xo'p, 14 kun safar mobaynida ziyorat va sayohatlar, firma tomonidan beriladigan narsalar haqida ham qisqacha ma'lumotlar berib o'tib ketaylik, hoji aka. Xo'p, bo'ladi. Biz safarimizda, 14 kunlik umra ziyoratimizda 12 dan ortiq ziyoratgohlarimiz bor. Xo'p, Madinada, Makkada, hattoki Qizil dengiz, Rojihiy hamda Toif shahriga ham bir barakaga safar mobaynida, ziyorat mobaynida, umra mobaynida bemalol borib kelish imkoniyati bor. Faqat bir marta to'lovni ichida. Xo'p, bizni firmamizdan beriladigan narsamiz sumkamiz beriladi. Xo'p, mana bunda yostiqchamiz beradi. Centrum Holidays'da bunda bemalol samolyotda dam olib ketsalar ham bo'laveradi. Bu narsa bizni firmamizdan ketgan insonlar uchun. Xo'p, keyingisi mana bunday kamzillarimiz bo'ladi. Bemalol xohlagan размер laringiz bor. Великан deysizmi, yosh bolalarimizga ham hamma размер lari bor. Mana bunday bejiklarimiz ham beriladi. Makka shahrida ko'proq yangi borganlarimiz adashib qolishlik imkon nimalari ko'plab kuzatilyapti. Mana shu bejiklarimizdan bizga bemalol sizlarga yordam beradi. Bu ham firma tomonimizdan taqdim qilinadi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Xo'p, demak, hoji aka, mana shu Centrum Holidays obunachilari uchun bir chegirma e'lon qilsak-da, narxlarimizni o'sha 20-gacha yoki oyda oxirigacha narxlarimiz nechi pul etib belgilandi? Mana shuni bir qator aytib o'tib ketsangiz. Xo'p, 20 dekabrgacha 1050 dollardan narxlarimizni belgiladik. Bemalol telefon qilsin, o'z joylarini band qilsa bo'laveradi. Xohlasa Toshkentdan, xohlasa Farg'ona, Namangandan reyslarimiz bor. Xudo xohlasa. Demak, to'lovlarni qanday amalga oshirishadi, hoji aka? To'lovlarni onlayn ham qabul qilaveramiz. Bemalol quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishsa, Telegram, WhatsApp orqali bizga загран pasportlarni taqdim qilishadi. Biz bularga bank счёт i raqamlarini tashlaymiz. O'zlariga eng yaqin bo'lgan bank filiallariga borib to'lovlarni amalga oshirsa bo'laveradi. Xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, tavsiya beraman, agarda niyat qilib, yaxshi niyatda umra ziyoratiga bormoqchi bo'lsangiz, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, joylarni bron qilishlaring mumkin, xudo xohlasa. Bundan tashqari sayohat va ziyoratlarimiz ham hammasi Albatta. bor, a? 12 dan ortiq ziyoratgohlarimiz bor. Qizil dengiz, Rojihiy hamda Toif shahriga ham ziyoratlarimiz bor. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bemalol. Hurmatli obunachilar, ishonchli va garantiyali turfirma bu Centrum Holidays. Tanlov o'z qo'lingizda. Bizni kuzatishda davom eting. Sizlarga qo'limizdan kelgancha ma'lumotlar berdik degan umiddaman. Agarda videoda xato va kamchilik bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kommentariyada fikrlarni qoldirishni unutmanglar. Hoji aka, rahmat sizga ham. Rahmat, Xalqimiz sog' uchun bo'linglar. mana shunday chegirmalar qilishdan to'xtamang. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling.